Akalarim charchamay ishlayapti. Akalar, sizlar bilan birgalikda bitta ishimiz bor, shuni xursand qilib, zo'r zo'r sovg'alar bilan nima qilmoqchimiz, akalar, sizlar yordamlaring kerak bo'ladi, поддержка qilasizlar. Akalar, mana ishlayapti ekan, ko'rishlaring mumkin. Azizbek, ishlayapsizmi, charchamay? Azizbek obunachilarimiz bilan kelishgan holatda sizga bitta yangilikni yo'lga qo'yyapmiz. Bu yangiligimiz mana shu 30-maygacha bo'ladi. Mana shu videomiz orqasidan bo'ladi. Mana shu videomizda har bitta laykiga 100 so'mdan beraman. Har bitta kommentariyasiga 100 so'mdan beraman sizga. Har bitta jo'natilgan odamga 50 so'mdan beraman. Yana bitta hech kimda bo'lmagan yangilik, mana shu videomiz orqasidan har bitta kirgan odamga 5000 so'mdan beraman. Akalar, bitta qo'llab-quvvatlab, bang'illatib yuboringlar, mana shu bolamizga ham sizlardan yordam bo'lib qoladi. Akalar, bag'iga bang'illatib, tanish bilishlarga jo'natib, obuna bo'lib, kun qo'yishdi ertaga bosaverasizlar, akalar.